Yo, hammaga salom. Sizlar bilan men Serdo. Bugungi videoda men Minecraft uchun top 6 ta modni sizlarga ko'rsatib o'tmayman. Nima? Cho'lingizmi? Xullas, bugungi video Minecraft uchun top 6 ta modlar haqida bo'ladi. Gapni ko'p so'z o'tirmasdan videoni boshladi. Xo'p, unda birinchi modimiz bu F5 modi. U qanday ishlaydi desangiz, uchta chiziqchaga bosasizlar va nastroykan o'rniga Endplay Stickers Overlay shuni bosasizlar va loading bo'ladi. Menda qotyapti sal do'stlar. Bo'ldi, normallashdi. Endi mana bunday tugmalar chiqadi. Bu F5 kompyuterda ham bor. Mana buni bossangiz bunday va buni videolarimda ko'rgansiz shekilli. Mana shunday yuzini ko'rsatadi. Bu ham juda kerakli mod. Bu yil esa survival kreativlarga o'tadi. Bu yil esa chunk altifaknikinday qishloq topsangiz bo'ladi. Xo'p, chanklar shu chanklarni o'zgartirish yoqmaydi-de. Xullas, bu modimiz F5. Bular esa rejimlar kreativ, survival, default, yana inventory va spectre va show stickersda bossangiz mana shu chiqadi. Va bunda ham ishlab olsangiz bo'ladi. Unda ikkinchi modga o'tamiz. Go! Ikkinchi mod. Ikkinchi modimizni aytishdan oldin kanalga obuna bo'ling va videolarga like bosing. Bizlar tezroq nima edi? Bizlar tezroq 100 ta bo'lishimiz kerak. Xo'p, unda ikkinchi modimiz bu Italian brain lotlar, ya'ni mana bunday YouTube'da juda mashhur udin. Ularni ovozi eshitilib turibdi. Tung sahur qotyapti, bir patipim va tralala. Ularni ovozi so'ta odamni mazgisini qotilib yubordi. Bo'ldi, xudoga shukr. Xullas, ikkinchi modimiz shu Italian brain lotlar modi edi. Unda 3-modga go. 3-mod. Top 3-modimiz juda kerakli mod. Nega kerakli desangizlar, bu mana bunday kerakli narsalar modi, ya'ni pizza, Uztelecom sim karta, telefon, Nokia. Men ham hamma qishloqdagi videolarimda mana shu moddan foydalanaman. Mana pasport. Do'stlar, bu modni qayerdan olaman desangizlar, Telegram kanalimdan olasizlar. Telegram kanalim havolasi videoni kommentariyasida bo'ladi. O'tib obuna bo'linglar. Va mana shu modlarni mazza qilib o'ynanglar. Mana va non. Bu mod o'zbek kanalida chiqqan ham desa. Xullas, bu juda kerakli mod. Va mana bunday ikkita sotuvchilarni chiqaradi. Bu texnika sotuvchi. Qotib turadi, nafaq qilib ishlasangizlar bo'ladi va bu hotdog sotuvchi ekan. Bu esa texnika sotuvchi.
va bu telefonlar sotildi-yu. Qayerga yo'qoldi? Xullas, bu mod kerak. Bu modda 4-modga olg'a. Yo do'stlar, top 4-modimiz bu. Play xullas, Noob, Pro va Hacker modi ular qotib turadi, ammo qitib aylanishi mumkin. Open ichiga narsalar solsa bo'ladi-yu, yoki Noobga solsa bo'ladimi? Tushunmadim. Do'stlar, aytgancha men yangi telefon oldim. Nomi Technocommon 20 Pro 5G. Buni nishonlamasak bo'lmaydi. Unda Go nishonlaymiz. Yo do'stlar, keyingi mod suvlar uchun juda kerak. Mana shunday qilib Zaynab oldi do'stlar. Mana bunday narsalar. Mana buni ham qo'shib biladi, bu juda kerak. Va bu mod. Mana bu chiqib Zaynab qoldi. Qani bu modning eng zo'r narsasi? Hech qayerda yo'q. Xo'p, sotuvchidan ko'ramiz buni unda. Topib olmadim. Mana keyingi mod daraxt modi. Hozir sizlarga bitta daraxt olib ko'rsataman. Mana shu daraxtlarni qo'shadi, ya'ni 30 dan ortiq daraxtlarni. Eng zo'r daraxt bu bitta olmosga olinadi, ammo bu faqatgina spawnning undan foyda bo'ladi. Mana ular hamda tez o'sadi va o'stiradigan narsalar bu menimcha sekinroq o'sadi. Juda kerak daraxt. Buni mana do'stlar, mana shunday katta bo'lib chiqadi, boshqalar katta bo'lib chiqmaydi. Bu va yana bir nechtasi bor katta bo'lib chiqadigan. Mazga yetdi. Xullas, mana bu narsa ikkita temir, bitta yo'qchi deyosalar, bu juda kerak. Bu mod ham bitta kessangiz hammasi kesilib ketadi va shunday qilib 8 daraxtga ega bo'lishingiz mumkin emas, aniq. Minecraft juda asabni o'ynayapti. Va mana shunday u qotyapti Minecraft. Naylot sistema xullas top 6-modga marhamat. Xo'p, oxirgi 6-modimiz mana bunday mob battle degan tayoqchani qo'shadi. Mana bu tayoqcha ekan, sochilib o'tgan ana modni olib tashlagandim, endi qotmayapti. U bu yerda turadi. Uning mohiyati nima desangiz, bu moblarni urishtiradi. Masalan, ikkita golemni urishtiradi. Mana bitta golemni team qilinadi.
ikkinchi ulishitiladigan narsa timbre qilinadi va battle tugmasini bossangizlar ular ulashadi. Buni shoxoblayda ko'rgansiz falal shekilli. Va mana bu golem yutdi. Va mana shunday ulishitiladigan. Agar uni yo'q qilmoqchi bo'lsangiz pastda kill all degan tugma chiqadi va o'ladi. Masalan, juda ko'psini qo'yib tashladingiz va ularni yo'qotmoqchimisiz, kill allni bosasiz va hammasi yo'q. Xo'p do'stlar, shu bilan videomiz o'z nihoyasiga yetdi. Yoqqan bo'lsa videoga like bosing va kanalga obuna bo'ling. Xayr, sizlar bilan men Serdo bo'ldi.